Endi bu partiyamizga ena bola qo'ylarimizdan. 3 ta ena bola, bitta qo'chqor. Yorvorjon partiya ekani bu, ha, bolalarini O'ta qaranglar. go'zallaridan. Do'stlar, endi bu partiyamizga ajoyib partiyalar mana, noyoblaridan mana. Bular so'liqlarmi? Do'stlar, endi bu partiyamizga so'liq qo'ylarimizdan 2 dona bu tomonda ham turibdi. 5 ta bu tomon, 6 ta bu tomonda. Oltita, aka. Yoshlari qanaqa bulardi? Aka, yoshlari endi tish yorayotgan. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va Yakat Uz kanalimizni ashaddiy obunachilari. Mana bugun 13-may hafta kuniga, akalar, chorshanba, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstilda oldidagi Abdurahimjonni xonadonidamiz. Xudo xolasa, do'stlar, bugun sizlarga ena bola deysizlarmi, egizakchilardan, so'liq qo'ylarimizdan, xullas, noyob assortilar kelgan. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar, layklar bosib qo'yinglar. Abdurahimjon, alaykum assalom. Siz charchamasdan, aka. Qo'zi, qo'zilar вообще go'zal, Abdurahimjon. Aka, o'ta zot tozalaridan, aka. Toza hisorilardan. Bu qarang, aka. Ular 18 plus, aka. O'lchab bersa, o'lchab beraveramiz, aka. Tumshug'idan o'tib ketyapti. Tozasidan, aka, solig'idan. Bular nima, qo'chqormi, so'liqmi, Abdurahimjon? Bu yerda 3 dona qo'chqori bor, aka. 5 ta solig'i bor. Bu qarang, qo'zilar hali mana, aka, bu tabiiy, aka, hali yog' pog' ishlatilmagan mana, aka, tabiiy. Tabiiy, ha? Tabiiy go'zallik. Akalar, xudo xohlasa, mana shunaqangi toza qo'zilardan olamiz deganlarga kelajagi Uzun uzun, bor. aka, hammasi. Chiroyli narsalar. Bular necha oylik, Abdurahimjon? Bular, aka, 3 oy, 3,5 oylik, aka. 3 oy, 3,5 oylik. Mana shu 3 donasi qo'chqor, mana shu 3 donasi mana. Aha. Mana shu uchovi qo'chqor ekan, akalar. Xohlovchilarga qo'chqor, xohlovchilarga mana so'liqlar. So'liqlari ham xudo xohlasa ancha dadil ekan. Mana. Sutga to'ygan variantidan, aka. Gumbillagan variantlardan. Bular nechi puldan qilib berasiz? Bularda, aka, 4 million, 4,5 million demaymiz, aka. 3 million 500 ming so'mdan, aka, siz obunachilaringiz. 3 Aka, million bunaqalarini, 500 aka, 400 dollar deyishyapti, aka. Aha. Yana xayri bormi, Abdurahimjon? Bor, aka. Egasini qo'liga tushsa o'zi mana 1000 dollar. Egasini qo'liga Endi tushsa, siz aka. uni demasizda. Endi obunachilarga kelishtirib 3 3 dan bir joyga. Yo'q, aka, 3 4 dan qilib beraylik, aka. 3 3 dan. Oddiy. Bo'ldi, aka, obunachilaringizga. Uni uchtachi. Bu uchta, aka, o'ta sutga to'ygani deydi-ku. Oh. Ayiq polvonidan. Mashalloh. Ikkita sariq, bitta kashtan mana. Bitta Bular endi kashtan. hozirgilardan u Oxonjon, uni haydab oling. Kattaroqlari endi, akalar. Quloqlari ham shalpan quloq, akalar, mana bitta o'tib baqa ko'rsatib qo'yamiz, xudo Mana, xohlasa. aka. Ana Uzunligiga polvonlari bitta jonivorlar. ahamiyat bering, aka, uzunligiga. Qashqadaryo, Jizzax hali kalta qo'ydan emas, sonni qarang, aka, tirsaklarni. Baquvvatidan qo'zi bor. Qarang, aka. Gap yo'q. Quloqni qarang, aka. Qo'chqormi uchovi ham? Yo'q, bir dona, aka, kashtan solig'i bor, aka. Bunisi soliq. Ha, bu ekovi qo'chqor. Разрез larini qarang, aka, qo'zilarni. Ajoyib, tiniq narsalar ekan, akalar. Uchovi ham go'zal narsa, aka. Nechi puldan berasiz bularni? Puli Danga. arzon, aka, hali uchta zo'rroq отдельно qilib olib, hali qimmatbaho aytilmaydi. Uchovini, aka, 3 million 800 ming so'mdan qilib beraman, aka. Uch Bir sakkiz. joyiga, ha. 3 7. Aka, telefon qilsa o'zlariga ozma-oz o'tib beraman. Gap yo'q. Lekin sutga to'ygan, aka, atrofda ham narx-navo kuzatib kelishaveradi. Arzon bo'lsa keyin olishsin, bo'lmasa olishmasin, aka. Yashang. Mana, aka. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Endi keyingi partiyalarimizni olib chiqib ko'rsatamiz. Ikkinchi partiyamizga 4 ta qo'chqor, 2 donasi so'liq. To'qlichalar mana, akalar. Abdurahimjon, bular necha oylik? Bular, aka, 4 oy plus, aka. 4 oy plus. Moshinkalar qilib, gullarini mana top-toza chiroyli qilib qo'yib. Toza kashtan narsalar hali. Kallilarini ham qaranglar, akalar, kallalarini. Hashaki narsalar emas, aka, mana, aka. Lovullaydi, aka, bu qarang, aka. Go'zal. Janovar Toza hisorilardan aka. olamiz deganga bu so'liq ekan. So'liq, aka. Og'injon, qaytarib yuboring. Ikkita qo'chqor, to'rtta qo'chqor, ha? Ha, To'rtta ikki dona qo'chqor, to'rtta soliq, aka. Ha, adashibmiz bo'lmasa. Men to'rtta qo'chqor deb aytibman-da boshida. Mana shu ikkovi, aka, qo'chqor, mana shu bilan shu qo'chqor. Mana to'rovi so'liq. To'rovi soliq, uzun narsalar, aka. Yiltaraq, to'ni ham toza ekan. Toza kashtanlar, aka. Nechi puldan, Abdurahimjon? Bo'ladigan. Aka, buni 4,5 5 deyish kerak yo'q, aka. Yopishtirib, aka, 3 million 700 ming so'mdan berishsin, oltovini olib bortirib beraman, aka, bir joyiga. Yana o'zlariga xayri bor. Telefon qilishsa o'tib beraman, aka. Yashang. Chiroyli narx bo'ldi, akalar. Lekin hali 3,5 33 qo'yilayotgan qo'ydan ancha katta, aka, bu toza So'liqchalar, ming qaranglar, aka. akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Dastavkalari bor, yemoq ichmog'iga garantiyalari ham bor. Bu partiyaga bir 5 ta bolasi bor ekanda buni. Oltita, aka. 6 ta bolasi bormi? Oltidan yetalab yuribdi. Ha, xullas o'zini bolasi ikkita. Mana shu ikkovi soliq o'ziniki. Ha. Mana qo'chqorcha bilan nanigi qo'chqorcha enasi sotilib ketdi, egizak u ham. Mana ikkovi. Ha. Enasi bilan videogacha bor, tashlab beraveramiz. Bu soliq nanigisi qo'chqor. 3 ta qo'chqor, 3 ta soliq Jasur aka. Ha, xullas ular qolganlari qo'shilgan. Ha, mashina orqasidan yurishaveradi aka. Gap yo'q lekin. Mana shuncha bolani tarbiyasi bilan shug'ullanyapti ekanda. 4 ta akalar mana egizak oma ancha parvarish talab bo'lib qolibdi. Ya mana aka, hali yo'qotgani yo'q aka. Endi buni borib chiroyli qilib qarash kerak. Qarang aka, toza kashtan aka. Hashakni qo'yib bas aka, uni qarang. Yoshi yosh ekan, xudo xolasa, ikkinchi bolasi ekanda, shu turganlar. Ha, ikkinchi bolasi aka. Xo'p, Abdurahimjon, bularni necha puldan qilib berasiz endi? Buni aka turishiga aka bitta bo'zaychani puli. Ha. 20 million so'mga Toshkentgacha dastlabkasi bepul. Shu 6 ta bolasi. 7 ta u. Ha, 7 ta u. 7 ta uga 20 million berishsa bo'ladi. Gap yo'q. 7 ta uga 20 million so'm. Shunda hozir kalla boshiga 2,5 dan qo'zilar 5 million enasi bo'lib qoladi aka. Ya gap yo'q, barakasini bersin. Oladigan odam xudo xolasa aniq baraka topadi. Chunki enasini bitta etini yaxshilab, ha, uni 5 kun bir oy. Bitta qo'chqor qo'yib bersa, kuzga borib yana ikkita tug'ib beradi xudo xolasa. Inshaalloh. Aloqaga chiqaverasizlar, keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz. Endi bu partiyamizga boladan ajragan so'liq qo'ylarimiz. Qo'chqor ichida yuribdi bular. Qo'chqor ichida yuribdi aka. Etvoshlari ham yaxshi ekan, qochib qolgan bo'lishi ham mumkin yana, ha? Ha, xudo xolasa aka, qochib qolgan bo'lishi mumkin. Mana. Qo'chqor qo'yib berganmiz aka. Qo'chqorni ham arashanadan qo'shibsiz uka. Liniyalisidan aka, bortiya liniya. Tak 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 tushib ketib qolmasin. Oytjana. Qarang aka, svet, garbanoz, stakan tuya oldilari, razrezlarni ham bitta olib bering. Kasta. O. Hamma yo'q aka, kelishgan. Gap yo'q. Janavor. Qulog'ini o'lchab ko'rmaganmiz? Yo'q, o'lchaganimiz yo'q aka mana. Yoshichi buni? Mana aka, endi tish buzyapti. Qo'zidan endi yoryapti. Tish yoryapti. Soliqlarimiz nechta? Soliqlarimiz 9 dona Jasur aka. Yoshlari-chi? Yoshlarini birma-bir ochib beramiz aka. Endi unda videomiz cho'zilib ketadi-yu. Ko'rgan bo'lsangiz, aytib bersangiz yaxshi bo'ladi uka. 4. Qani? 6 ta ekan buniki. Aka, bittadan ikkitadan tuqqan qo'ylar. Ha. 4-6 aka asosan. Yemoq-ichmog'i, sovunlari joyida akalar. Bir hafta behijolat. Ha. Bir donasini aka bitta ko'zi yo'q ama. Qani, soliqdimi? Ha, mana solig'imizni. Urib olganmi yo tug'mami? Yo'q, tug'ma. Mana tug'ma shunaqa ko'zi. Bitta tuqqan lekin, lekin mana aka qo'ychidan chiqib toqqa yaragan qo'y aka. Yaylov uyga bemalol yuraveradi aka. Xo'p, Abdurahimjon, soliqlar necha puldan deysiz? Arzon qilib deb bong'illatingchi. Bularda aka mayda chudasi yo'q. 5 million so'mdan ketaveradi aka. 85 plus minus bor-a bo'ylari? Aka 80 plusga olishsin, hozir ariq holatida, bola boqqan holatiga. 5 4.8 da. Bo'ldi, 4.9 dan aka Toshkentgacha dastlabkasi bepul. Sut emgi qo'zini ham 5.5 million sotishyapti aka. To'g'ri qilmang. 4.9 ming so'mdan Toshkentgacha dastlabkasi bor aka, ketdi. Qo'chqordichi? Qo'chqorni telefon qilishaversin, ishqibozga aka, bu imkon qadar hali. Prosta qo'shib qo'y deb bitandasi qochib qolsa bundan zotib olishadi. Ishqibozga sotamiz, yaxshi pulga olib kelganmiz buni. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar ishqibozlar bo'lsa. Do'stlar, endi bu partiyamizga so'liq qo'ylarimizdan 2 dona bu tomonda ham turibdi. 5 ta bu tomon, 6 ta bu tomonda. 6 ta aka. Yoshlari qanaqa bulardi? Aka, yoshlari endi tish yorayotgan. Mana aka. Qarang aka. Ikkitani ushladingiz mana. Sariq. Qulog'i qarang aka, shirokkilik. Qarang aka. Joylashuvi har tomonlama. Mana aka, bitta tuqqan qo'y boladan ajragan. Ikki tish. Yo 4 tishmi? Endi chiqaryapti. 4 tishga bo'ldi, bo'ldi. Mana aka. Endi yoryapti. Endi tishi yoryapti. Mana shu ikkovi boladan ajragan aka. Aha. Uzunligini ko'ring qo'ydi. Ozgina parvarish 1.5 ming, 1300 deyilmaydi aka. Narxlari ham arzon, xudo xolasa. Bu ikkita nimaga alohida ushlab turilibdi? Aka, qo'y bilan qo'yni farqi bor mana aka. Bu ham o'zimni qo'yim, bu ham o'zimni qo'yim. Bular aka 6 tishdan. Ha, 3-chisiga. Bular birinchisiga aka. Ha, to'xlilar. Ha, aka endi yoryapti aka. Mana ikki tishdan. Bo'ldi, qarang aka, qo'y bilan qo'y farqi bor-da. Videoda bir xil chiqaveradi, uni qarang aka. Ko'ki bo'yda qaranglar akalar. Mashalloh. Ajoyib. Bularga qo'chqor qo'shib olishadi, ha? Bir qator qo'chqor qo'shib olishadi, ha aka. Xo'p, bularni endi necha puldan deysiz? Bularda aka hali so'liqlarda. Ammo chiroyli narsalar ekan lekin. Mana ularni misol 1.5 ming desa ham yarashaveradi, bizga unaqa emas. Arzon kelgan, arzon sotamiz aka. Ha. Buni aka 8 million so'mdan xayriga o'tib beramiz. 8 milliondan xayri bor. Ha. 6-10 olganga. Ana u ikkitachi? Bu ikkovini aka 11.5 millionga o'tib beramiz. 5.5 milliondan 5 million 750 dan. 6 millionga 5.5 million aka. Qo'yib yuboringchi, bitta o'shalarga qo'shib yuboringchi. Mana aka farqi yo'q, misol qo'shib yuborsak ichiga. Hali yolg'on gapirib, bular ham birinchisi desak bo'laveradi. Undan narsa kerak emas bizga, bilasizku aka. Aytilgan narxdan xayri bor. Endi hozir 8 milliondan xayri bor deyapsizmi? Ha aka, buni afg'onlarda aka, yosh kattalarni ham 1300 qo'yishyapti aka. Bu qarang aka. Qo'zi tish. Qo'zi tish aka, quloqlarini qarang aka. Chiroyli narsa. Mana shularni misol ajratib olib $1000 deyilgani yo'q aka. Xudo xolasa, gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar akalar, endi dadil o'tib beraman, shu 6.10 olganga, ani 2.11.5 ga beraman. 6.10 aka, qo'y qilaman ber deganga aka. Aytib beringchi videoda ham bir narsa deyinchi. Mayda shuda bas aka 7.5 million so'mdan berishadi bo'ladi aka, 45 million so'mga aka. Gap yo'q. Oltisi aka qo'ydi o'ta go'zali mana aka. Yashang. Shular endi bu partiyamizga ena bola qo'ylarimizdan. 3 ta ena bola, bitta qo'chqor. Yorvorjon partiya ekani bu, ha, bolalarini o'ta go'zallaridan aka. E mashalloh. U qarang aka, qo'zilar aka. U qarang, Chiroyli qulog'i bu. qarang aka. 4.5 oy, 5 oylik aka. Mana aka. Qo'zi tish. Garbanos. Bu qarang, orqalari. Qo'chqormi, sog'liqmi? Bir dona mana shu qo'chqor aka. Ha, qolganlari sog'liq. Ha, soliqlarini qarang aka. Soliqlari ham chiroyli tushibdi akalar mana. O'ta go'zal u qarang aka. Qo'y qilib ko'paytirib olamiz deganlarga mana enalarining yoshlari qanaqa? Enalarining aka yoshlari xo'p, bunisi 3-chisiga. Ha. Ikkinchi bolasi mana 6 tish to'ldirgan. Narigilarchi? Bunisi 4-chisiga. Ha. Yana bo'g'oz bitta mashinasi повторga. Ha. Bunisichi? Bunisi 3-chi bergan bolasini, 3-chisi mana shu. Gap yo'q. Bolalarini qaranglar akalar, nihoyatda go'zal. Yaxshi qo'chqorni qo'shishgan ekan. Qo'chqorni zo'ri qo'shilgan Bu aka. qo'chqorchi endi yonbosh qilingchi, bunday sal naborot. Oldini olingchi. O, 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 o. Shum Gerakl deganidan ekanda. Bunga aka Merlin deb klechka qo'ydi o'zimiz aka. O'zlaring. Ha, uni qarang aka, bag'ini. Merlin. Qo'zi tish ekan. Qo'zi tish aka, 90. To'ni chiroyli. Bu qulog'ini qarang, joylashuvdi aka. Shirokiyligini qarang aka. Necha chiqadi qulog'i? Qulog'i aka 20 chiqsa kerak, xudo xolasa. O'lchalgani yo'q lekin. Bu ham aka hali o'zimiz ishqibozchilikka olib kelganmiz. Necha pulga berasiz qo'chqorni? Aka telefon qilishaversin ishqiboziga aka. Endi bir mo'ljalda aytaveringchi. Aka telefon qilishaversin, buni bo'ladi, aytamiz narxini aka. 1000 ga bo'ladimi? Yo'q aka, bo'lmaydi. 1.5 gacha. Aka kelishamiz, telefon qilishaversin. 1.5 dan atrofida ish bitar ekan. Bitadi aka, xudo xolasa. Ay gap yo'q. Bularchi ena bolalar? Aka ena bolalar hali nima desa bo'ladi? Bolalarini ko'ring, o'zi bolalarini puliga enalarini qo'shib beramiz aka. Xo'p, aytingchi. Aka 12 million 500 ming so'mdan beraman. 12 million 500 ming so'mdan 6 million 250 mingdan kalla boshiga bo'ladi aka. Ha. 6 milliondan deng, to'ppa-to'g'ri. Yo'q, aka, unaqada savdo bo'ldi berganimiz yo'q aka. Bo'pti. Shu 6 million 250 meni obunachilarimga berasiz. Telefon qilsa 6 million 250 dan o'tib beramiz. Bunimiz xudo xolasa повтор bo'g'oz yana. Yana bo'g'oz ham bor. Bir dona ichida. Lekin aka, ha, mana shu qo'zilarni o'zini misol uchun $1000lik qo'zida aka, mana shu qo'zilar. Ha, endi katta bo'lsa, ikki tish bo'lsa keyin ko'riladi-da, jon aka. Endi ikki tish bo'lsa 4000, 5000 bo'lib ketyapti. Mana qo'zilari qarang. Polvon ekan, lekin qo'zilar bor akalar. Aka qo'zilar sutga to'ygan, kallalarini qarang. Ajoyib. Toza miyumlar aka. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Do'stlar, endi bu partiyamizga ajoyib partiyalar mana, noyoblaridan mana. Bular so'liqlarmi? Soliq ular ham aka. Bular ikkovi bittadan bolasi bor-a? Yo'q, bu egizak, bunisi bo'g'oz. Bu egizakchi, a? Mana shu ikkovi bola o'ziniki. Ikkovi soliq bola o'ziniki, baxtiga soliq ikkovi ham aka. Bunisi bo'g'ozmi? Bunisi bo'g'oz, naqd bo'g'oz. Buni tishini ko'rsatingchi. Aka, 4 tish. 4 tish. Ikkinchi bolasi. Ko'zni qamashtirib yuboryapti-yu. Qalbingiz kap oqidan topib qo'ydim aka. Qarang aka, uzunligini ham ko'ring qo'ydi. Kichkina qo'y emas aka, metrajli qo'y. Oq bulutlar. Ana uni yoshini bitta ko'rsatingchi, bo'g'ozni. Bu ham 4 tish, u ham. Bu ham 4 tish. Naqd bo'g'oz. Xo'p, bolalari qo'chqor sog'liqmi? Ikkovi ham sog'liq aka. Ikkovi ko'paysin ekanda. Bolalari ham aka boshqacha narsada mana aka, quloqlari ham joylashib. Bitta joylashuv. ko'tarib qo'yingchi, sariq bo'ldi. Quloqlarini ko'ring aka, joylashuvlarini. Juda go'zal. Bular ikkovi nima, boladan ajraganmi? Ha, bular boladan, bunisi ajragan. Ha. Nanikisi aka bo'g'oz, xudo xolasa, qo'chqor yurgan. Endi yana bir qator qo'chqor qo'shib olishaveradi. Toza hisorilar mana akalar. Olib kelaylik ularni. Yoshlari qanaqa? Yoshlarini ko'rib aka lol qolasiz. Qo'zi tish. Qo'zi tish. Bunisi endi 4 tishga chiqadi. Bu ikkovini necha pulga berasiz? Afg'onga hisor aka bu. Ha, gibrid. Gibrid. Bunisi Olatov. Necha pulga berasiz ikkovini? Bu ikkovini aka ishqiboziga aka 1.5-2 ming emas. 7.5 million so'mdan aka. 7.5 million so'mdan. 15 million so'mga xayrga o'tib beramiz aka. Lekin toza miyumlar hali qo'y qilaman uzoq yil deganga. Mana oppoq oy egizakchini necha pulga berasiz? Buni aka 17 million so'mga xayriga o'tib beraman aka. 17 million so'mga. Ha. Xayri bor. Bor aka, xayri. Ana oq bo'g'oznichi? Oq bo'g'ozni aka 9 million so'mga o'tib beraman. Naqd bo'g'oz a u Naqd Abdurahimjon? bo'g'oz aka, kelib tekshirib ko'rib olishaveradi. Xolasi o'zi qildirib beramiz aka. E, gap yo'q. Yashang. Ishqibozlariga mana aloqaga chiqaverasizlar, xayri sunnati bor.